Yodingizda bo'lsa, o'tgan yili Ravshanbekning onasi Dilnoza Polvonova Kun.uz tahririyatiga murojaat qilgan edi. Baxtsiz hodisa sabab qo'lidan ayrilgan o'g'li Ravshanbek uchun xayriya aksiyasi uyushtirilgan edi. Yig'ilgan pullar evaziga Moskvaga borib, yangi sun'iy qo'l bilan ta'minlangandi. Insonning taqdiri qiziq. Insonning taqdiri ajoyib. Gap shundaki, Dilnoza opa 5 yildan beri o'zgalar uyida xo'jayini va 3 farzandi bilan ijarada yashab kelmoqda. Turmush o'rtog'i jigar sirrozi kasalligiga chalingan. Farzandiga yig'ilgan xayriya aksiyasidan ortgan mablag'ni to'plab, ya'ni 3500 AQSh dollari vatanli bo'lish uchun yer sotib olishni maqsad qilgan ekan sho'rlik ayol. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bizani ko'rib turgan mo'min musulmonlar, yaxshimisizlar, sog'larsiz, yaxshimi? Alhamdulillah, shukrga yetkazganiga shukr, borlaringizga shukr. Mana ko'rib turganlaringizdek, sizlarni sharofatlaringiz bilan, yordamlaringiz bilan, sahobpesha insonlarni yordam qo'lini cho'zganlar sharofati bilan mana o'g'limga qo'lam qo'ydirdik. Inshaalloh, borlaringizga shukr, rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Bizga qilgan yaxshiliklaringiz Allohdan qaytsin, bizdan qaytmasa. Mana o'g'lim qo'l qo'ydirib keldik. O'zbekistonda yig'ilgan mana bizani plastik kartochkamizga ortgan pul bor ekan. O'sha qo'limizdan ortgan qo'l qo'ydirgandan ortgan pul 3,5 ming dollar pul ortgan ekan. Shu plastikni kiyganimizdan keyin qo'limizga berdilar. Uyimiz yo'q, xabarlarimiz bor. 5 yildan beri ijarada yashayapmiz. Xo'jayin turmush o'rtog'im jigar siroz. Ishga yaroqsizlar, ikkinchi guruh nogironlar. Qiynalganimizni kelib ko'rdilar, murojaat qildik. Keyin surishtirdik. Mana yaxshi insonlar bor ekan. Yaxshi insonlar ko'magi bilan mana yer ham topildi. Tursa to'g'ri, mana akalarimiz keldilar, ko'rdilar, guvoh bo'ldilar. Endi shu uyni qurishimizga yer puliga ozgina yetmayapti. Imkonlaringiz bo'lsa yordam berasizlar. Imkonlaringiz yo'qlaringiz duo qilingizlar. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, borlaringizga shukr. Assalomu alaykum, yaxshi insonlar, yaxshimisizlar, yaxshi turibsizlar, ishlar bilan. Qo'ling bilan. Mana hozir sizlarni yordamingizlar bilan qo'l qo'ydirdim. Boriga shukr, rahmat sizlarga. Qo'limdan ortgan summaga yer oldik va uy qurmoqdamiz. Qurmoqchimiz. Qolgan summaga yig'ishga yordam bersangiz, imkoniyatingiz boricha. Avvalambor rahmat, salomat bo'linglar. Yaxshi insonlar ko'magida Toshkent viloyati, Toshkent tumani, Ko'ksaroy mahalla fuqarolar yig'ini, Oqtom mahallasi, Tinchlik ko'chasidan 4 sotix sotiladigan bo'sh yer topgan. Yerning umumiy narxi 4000 AQSh dollarini tashkil etadi. Yerni to'liq sotib olish uchun 500 dollar mablag' zarur bo'lgan. Shunday bo'lsa ham yerning rasmiylashtirish ishlarini boshlagan. Lekin shu o'rinda yana muammoga duch kelgan. Qonun talablari bo'yicha kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish uchun binoning asosi qurilgan bo'lishi talab qilinar ekan. Biroq qurilish ishlarini boshlash uchun Dilnoza opada bunday mablag' yo'q. Hattoki rasmiylashtirish ishlariga ham mablag' yetmay turibdi. Dilnoza opa oilaning yagona boquvchisi. Ayol boshi bilan Toshkent shahri Chorsu bozorida sabzavotlarni olib sotish bilan shug'ullanadi. Farzandlari onalariga yordamlashib turadi. Oilaning boshqa hech qanday daromadi yo'q. Oila juda nochor ahvolda. Yaratgan Egam o'zining muborak kalomida shunday deydi. Iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar esa shak shubhasiz biz ular kabi chiroyli amallar qilgan kishilarning ajr mukofotini zoya qilmasmiz. Kahf surasi 30-oyat. Azizlar, shu oiladan o'z yordamingizni ayamang. Zora qilgan ezgu amallarimiz sabab qalblarimiz rohatlanib, gunohlardan forig' bo'lsak, nochor oila esa uyli joyli bo'lib, uning savobi sizning yo'lingizga shamchiroq bo'lsin.